Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi sessiyasi o'tkazildi. Unda har bir soha bo'yicha 2020-yilda qilingan ishlar sarhisobi va joriy yilgi rejalar taqdimoti deputatlar e'tiboriga havola etildi. Yana bir jihat Toshkent shahridagi tirbandliklarga ham e'tibor qaratilib, uni bartaraf etish choralari tahlil qilindi. Shuningdek, aholi murojaatlari bilan ishlash bo'yicha javobgar har bir tashkilot oldiga vazifalarni tizimli tashkil etish lozimligi, jinoyatchilikning oldini olish va bartaraf etish bo'yicha ishlar samaradorligini oshirishga qaratilgan mulohazalar kun tartibidan o'rin oldi. Bugun deyarli har bir oilada avtomashina mavjud. Bu yaxshi albatta, ammo masalaning ikkinchi tarafi avtomobillarning ko'paygani ko'chalarda tirbandliklarning ko'payishiga ham sabab bo'layotgani borgan. Ayniqsa ertalab va kechqurun odamlarning ishga kelib ketishlari vaqtida bu holat juda xunuk manzaralarni keltirib chiqarmoqda. Sessiyada bu jarayonni tartibga solish choralari lozimligi ta'kidlandi va bu bo'yicha rejalar taqdim etildi. Og'ir transport vositalari 7200 tagacha Toshkent shahriga kirib kelyapti. Bu o'z navbatida Toshkent shahrida tirbandliklarni yuzaga keltirib chiqaryapti. Shuning uchun N2, N3, ya'ni bu 3,5 tonnadan og'ir transport vositalarini ertalab pik paytida 7dan 10 gacha, kechki payt 17:00 dan 20:00 gacha Toshkent xalqa aylanma yo'lining markaziy ko'chalariga kirishga yo'l belgilarini osib, vaqtlarini tagiga ko'rsatib turib, agar shu bo'yicha ruxsat bersalaring ishni boshlasak. 2015-yildan beri bir og'riqli muammo bor. 24-chi maktab bilan 28-chi maktab Olmazor tumanida eng ahvoli zich bo'ldi. Joylashgan joyda shuna ko'p bola o'qiydi. O'sha yerga sizlarning rahbarligiga chiqqanimizda bizda hali ishlar yetishmasligi sababli o'sha gayi qo'yish kerak deganimizda gayi shu yerda turmaydi, ikkita maktab qoldi. Safiskiga chiqsangiz yoki Nurashon ko'chasida chiqsangiz 300 metr, 400 metrda hatto uch kishilar turadi, inspektorlar turadi. Nega o'sha yerga inspektor qo'yilmaydi? Joylarga ham chiqib o'zimiz bir ko'ryapmiz bu bo'yicha. Albatta bu bo'yicha hech qanaqangi kerak bo'lsa biz apparat xodimlarimizni ham ertalab vaqtini rejalashtirib turib bu yoqqa apparat xodimini ham qo'yamiz. Maktabga o'tish qaytish paytida o'sha yerda turib xizmat tashkillashtiriladi. Bugun aholi orasida mavjud muammolarni mahallabay o'rganish lozimligini prezidentimiz takror va takror ta'kidlamoqda. Ammo muammoli masalalar bo'yicha murojaatlarni o'rganish jarayonlari sust ekanligi bor gap. Sessiyada bu borada alohida ta'kidlandi. Muammolarni o'rganib hal etishda hamma tashkilotlar ham birdek jonbozlik ko'rsatmayotganligi tanqid qilindi. 20-yilda 7ta Toshkent shahrining katta-katta boshqarmalari sohalar bo'yicha murojaatlar tushadigan tashkilotlarda o'rganish o'tkazdik. Ming afsuski, birortasida o'sha sohani tumanlarida fuqarolar kelsa qabul qiladigan sharoit yo'q. Qandaydir bir qismida jadval bor, qabul qilish jadvali, lekin u jadval hech qachon rioya qilinmaydi. Murojaatchilarga berilayotgan javoblar sifati kamdan-kam holatlarda tuman hokimlari imzo chekadi. Hatto shundaylari bor, yetib boradiki, tuman hokimiyatiga tushgan murojaat, tuman hokimiyati hal qilish kerak bo'lgan murojaatga bo'lim boshlig'i javob beradi. Hokimiyatlarga yuborganingizdan keyin bular g'alati tizim qilgan. Hokimiyatda bironta mas'ul xodimi, hal etdingiz, hokim qo'l qo'ymaydi deb. Bironta mas'ul xodimi kelmaydi-da, mahallaga telegram orqali jo'natib, yopib ber, akt qilib ber. Bir kun muhlat. Ertalab yuboradi-da, soat 5 gacha qilib ber deb. Menimcha shu tizimni noto'g'ri anaqa qilingan. Shuni ham bir o'ylab ko'rish kerak. Sessiya davomida shuningdek jinoyatchilik holatlarining oldini olishda samarali ishlash lozimligi aytib o'tildi. Ayniqsa so'nggi vaqtlarda tovlamachilik, o'g'irlik holatlarining ko'payganligi bu jarayonga jiddiy yondashuvni talab qilayotganligi tahlil qilindi. Kun tartibidan o'rin olgan boshqa masalalar bo'yicha ham atroflicha muhokamalar bo'lib o'tdi va tegishli chora-tadbirlar rejalari ishlab chiqildi. G'ayrat Qurbonov, Nodir Xolmatov, Yoshlar.